Bismillahirrohmanirrohim. İlim İslam dininin asası. Alloh taolo odam alayhissalomni yaratganidan so'ng shu ilm bilan odamni farishtalardan ustun tarafini namoyish etgan. Qur'on Karimning avvalgi nozil bo'lgan oyati ham o'qing degan so'z bilan boshlangan. Butun hayoti, faoliyati va borini din va Qur'onga xizmat bilan yashagan. Shu yo'lda ilmini ziyoda qilgan va bu ziyoni boshqalarga ham ulashgan Shayx Aloviddin Mansur xotirasi olim xizmatlari hamisha yodimizda. Ulamolar haqida so'z aytishlik, ulamolar haqida suhbat qilishlik bu mu'minni yanada qalbi uchun bir nur. Mu'min kishi uchun yanada bir yaxshi bir xislat, fazilat bo'ladi. Zero bu o'rinda Hazrati Abu Hanifa rahmatullohi alayhi shunday marhamat qiladilar. Siyarul qawmi khayrun li kathirun min al-fiqhi deganlar. Bir qavmning o'tgan ulamolarning haqida ularni siyrati zotini o'rganib, tarixini o'rganishlik men uchun ko'pgina fiqh ilmidan afzal deydilar. Bu so'zni aytgan zot Hazrati Abu Hanifa rahimahulloh. Ya'ni fiqh ilmini sultonini so'zini qarang. Hazratimiz, shayximiz, ulamolarning sultoni. Mana shu ellarini, O'rta Osiyo elini ulamolarini sultonlaridan Alauddin Mansur. Arabchasiga shunday bo'ladi. Alauddin Mansur. Alauddin Mansur hazratlari haqida biz faqirlar, biz g'ariblar gapirishligimiz aslida unga noloyiq bo'lsak-da, illa Hazrati Abu Hanifa rahmatullohi alayhi so'zlaridan ilhomlanib, albatta ikki og'iz bo'lsa ham gapirsak biz uchun bu faxrdir va biz uchun bu ajr savobli buyuk bir amallardandir. Alloh taolo avvalambor u kishidan rozi bo'lgan bo'lsin. Barcha qilgan solih amallarini, aynan ilmiy meroslarini u zotni o'zlariga hamroh aylasin. Dar haqiqat mana bizi mufassirlarimizdan avvallari Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari bo'lsalar, so'ngra Abdulaziz Shayx hazratlari Abdulaziz Mansur bo'lsalar-da, ammo ular kabi subhanalloh biz ham o'zimiz mana Qur'onni o'qib, to'g'ridan to'g'ri Qur'ondan tushunuvchi bir zot o'laroq aytsak, ular kabi tafsir qilgan bir zotni men hali ko'rmadim. Mana Qur'oni Karim Hazrat Muhammad sallallohu alayhi vasallamga Arabistonda nozil bo'lgan. Arab tilida nozil bo'ldi. Ajabki, shu Qur'onni sirri asrorini, ya'ni boshqacha aytganda tafsirini arab bo'lmagan ayni bizi yurtdoshlarimiz birinchi bor tafsir qildilar. Mana Mahmud Zamaxshariy, Qozi Bayzoviy kabi tarixda qolgan, mana Nasafiy kabi buyuk mufassir olimlar Qur'oni Karimni ilk tafsirchilari, dunyoga Qur'onni tushuntirgan ustozlar edi. Biz bilamizki, dindorroq odamlar, ko'pchi ulamolarimiz gap boshlashdan oldin shu atrofiga bir norozi qarab olib, o'g'it ohangida, bir tanbih ohangida amri ma'ruf qilmoqchi bo'ladi. Men Olovdin Mansur bilan xoh o'shda bo'lsin, xoh Toshkentda bo'lsin, necha marta ham suhbat bo'lgan bo'lsam, biror marta u kishini shu ulamolarga xos so'lish olib aql o'rgatish ohangida gapirganda sizlarga. Umumiy u kishini biron marta salla chaponda ko'rgan emas ekanman. Ko'rmaganman. Juda dunyoviy, zamonaviy kiyinardi. U odam mohiyatchi odam edi. Mantiqchi odam edi. Bu quruq nasihat, o'qotishlar, pandu o'git yo'q. Lekin gapirgan gapi, shu sodda gapirgan gapini o'zida bir ibrat bo'lardi. Beozorlik bilan,
sizi yüreğinizi kamra balırız. Bir ihtiyar onu öyle fikirleri ki siz Sami bu kalır ediyiz. Şuna kadar adam sihirliydiğin bir fazileti var idi. Ben otam çaligini görmeganman, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemge, peygamberimizge bugün ihlasını, muhabbetini o derecede görmeganman. Ben tabii kitap yazadigan bulsam, tercimelerim bulsam, dedem kuludan, otamı kuzudan, yüzüden, kuzularını kızardım. Yani bu koru vereyim deyip hatalarını. Şimdi yüzük hattıdaki geçtikken bir sefer, işte Kaysır kitap, Mahzun Bulme kitabını tercüme edeyim deyip, şu kitabını okurgenim deyip, biz de haligi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemge gencaya da Rasulullah s nokta A nokta V kıp koyu, sav kıp koyu var ki bizde. Şimdi cüda katkı sökük geldi. Ne demek yani bu deyken? Sallallahu aleyhi ve sellem deyken desem. Çünkü erik değilmiş neyse, yaz geldi deyken. Şimdi buna kadar kıp gelirken de deyken ben. Hani her gap orası da peygamberimiz deyken de sav, sav bizde asana geldi desem. Şimdi yakışı bile var. Onun kulağıyım bile, sol kulağıyım bile. Eşkin. Eğer şu yaz ekken kitabın deyken, bir de alımlı kitabı bugün, işte mahzun bölümü, ayız karneyi deyken, bir de alımlı kitabı bugün. Şu ayız karneyden yine 30 min tası yığılır deyken bu sah. Yani kitapları yığılsa deyken. O şeylerin hepsi bitti joy kitap. Bitti daftar, üç avaptır, hepsi sallallahu aleyhi ve sellem'in fakat köçüp çıkartıyor musun? Şu fayda deyken. Fakat şuna kadar çıkıyor. Kimse yazmıyor yani. O şey 64 etli varağdan, daftardan 100 tasın o günde hepsi sallallahu aleyhi ve sellem yazmış çıkıyor yani. O şeylerin sevabı yani küçülüyor yani. O şeylerin kutu halası nereye yazın kitabının faydası hem yakışık olurdu okulçu gibi. Bunu var yani. Bundan ki bunlara yazmıyor yani. Çünkü özleri hem hakikaten mesela kağız yazardılar ki biz onu kompüter göçerlerdik. Kur'an-ı Kerim diye hazır gibi tafsirlerini koşurganımız cüdü köp bulardı da başta erikerdik, erinerdik. Şunu şunu da sağ olayım yazıp koysalar biz torlap yetemez bir adı. Yok, ateşmezden, erikmezden bitti bitti mesela 15'te 20'te şuna kadar söz bulardı. Sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü bu ne nedeniydi? Bu birinciden o kişiye bugün hürmet bulsa ve ihlasıdır. Bu kişinin yaş görüşleridir. Cüdü yaş görüşleridir. Şeyh Alauddin Mansur 1952 yılda Qirg'iziston Respublikası O'sh viloyatining Qorasuv shahrida tug'ilgan. Shayx Alauddin Mansur ulg'aygan xonadon atrof-muhit ziyoli va islomga o'ta mehr-muhabbatli edi. Oilada 5 farzand ulg'aygan. Do'stlari, bolalik o'yinlari, sho'xliklari bilan band mahallari yosh Alauddin faqat o'qir edi. 6 yoshida maktabga borgan olim bir nafasda yoq gazetani o'qib bergan. O'z xotiralarida birinchi ustozim onam degan edi. Shayxni dunyoga keltirgan, xalq va jamiyat uchun kerakli inson qilib tarbiyalagan ona ham o'ta ziyoli va ma'nan boy ayol bo'lgan. Ulug' darajalarga yetishlariga avvalambor padar buzukvorlari va volidai muhtaramalari katta sababchi bo'lishgan. Har bir buyuk insonni tarbiyalashda avvalambor ota-onaning taqvosi, ota-onaning pokligi va o'sha tijoratdagi, ya'ni nafaqa ahli ayollarga halol rizq topishida juda katta rol o'ynaydi. O'z kasblari mo'ynadoz bo'lganlar. Ya'ni shu mo'yna bilan shug'ullanganlar. O'zlariga yarasha iqtisodlari yaxshi, o'zlariga to'q oila bo'lishgan. Shu bilan birgalikda qo'llaridan kelganicha o'sha O'rta Osiyo mana shu vodiyda Andijon, Namangan, Qo'qon, bu Toshkent diyorlaridagi ulamolarni barchalarining duolarini olishga, ularga xizmatlarini qilishga musharraf bo'lganlar. Savdoda halol bo'lganlar va har bir shubhali narsadan chetlanganlar dadalar. Xullas mana shu domlamizni poy devorlarini qurishlikda barcha sa'y-i harakatlarni qilganlar. Onalari shunday bir mushfiqa ona bo'lganlarki, iloji bo'lsa ostini haqlab ko'chaga kam chiqar ekanlar-da. Biz endi bilmadim, lekin xuddi bir ko'rishganimizda biz 10 yillik qadrdonlardek, xuddi biz anshadan buyon gurunglashib yurgandek bir yaqin olib o'zini juda bir eng bir akangizdan ham yaqin bir munosabatda bo'lgandan keyin rostiga g'alati bo'lganda Shavkat aka aytgan keyin hayron qolmanglar, domla hamma bilan shunday munosabatda bo'ladilar. O'zlari yoqtirgan İnsan kattamı, küçükmü, yaşmı, muameleleri şimdi. Ki hakikaten amca da bir
Etlerim de şiirlerimizi okuyanlarına ettiler. Keyin o'sha sobiq mustabid tuzumning eng katta paxta yakka hokimligiga qarshi chiqishlar, Moskvadagi minbarlarda odil akalar chiqishlari. Bu juda ko'p voqealarga boy, lekin shuncha g'alag'ovur orasida men hech ko'z oldimdan ketmaydi Shavkat akaning o'ychan g'amgin qiyofasida. U domlani muloyimgina juda xotirjam yuz ifodasi shundaygina ko'z oldimda turibdi. Keyin jurnalning navbatdagi sonini tarjimalarda o'qib solishtirib, rahmatli Anvar qori qolaman dedilar. Men jurnal variantini ham ko'rib ketaman, birini dedilar. Biz mana eng esimda qolgan yakka yagona hayotimdagi Shayx Alovuddin Mansur hazratlari bilan Shavkat aka bilan bo'lgan voqea o'sha soati bor binodan, demak sobiq Toshkent mehmonxonasini oldidan, Sharq nashriyotidan, demak Mustaqillik metrosigacha bo'lgan yo'lni piyoda kezib, piyoda yurib o'sha yo'l-yo'lakay suhbatlashib borgan. Qur'on tarjimasi bo'ladigan bo'lsa, insonning asosiy faoliyatlari berilib tarjima qilganlar va tabiiy holatda ichiga kirib ketganlar tarjimani ichiga. Men ustozlari ustozim deb aytadilar-ku, Qodirin, Abdulloh Qodirin, Alloh rahmat qilsin. Tushunday kirib ketib, bir safar kirsalar kumushni o'ldirib qo'ydim deb yig'lab o'tirganlar bo'lganidek, dadam tarjimada ichiga kirib ketar ekanlar va tabiiy ravishda kim kirib chiqqan xonaga, kim turibdi eshigini oldida uni ko'rmas ekanlar. Masalan, onam necha marta kirib choydan xavrochib ketganlarini bilmas ekan. Men necha marta kirib xalaqit bergan bo'lsam uni bilmaganlar va tabiiy ravishda otamning onalari, ya'ni biz katta buva derdik, otamning onalari shu mehmonxonada dadam otam o'sha yozadigan, ijod qiladigan joylari bo'lsa, kichkina zinapoya bo'lardi, to'rtta zinapoyali kirib ketadigan joy. O'sha zinapoyasiga kirib o'tirar ekan doim o'sha zinapoyada. Bizni otamning onalari. Deraza ochiq bo'ladi, mana shunaqa havo, ochiqda havoda ijod qilinadi. Dadam buni qarab qo'yar ekanda, dadam haligi ichkariga shu darajada kirib ketganligi uchun tarjimaga ish qilib, Allohim sog'lom qilgan farzandim, kasal bo'lib qolmasin. Chunki bu juda ham kirib ketyapti ichkariga. Hozir bir narsa bo'lib qolishi mumkin bu holatda deb duo qilib o'tirar ekan. Buyoda. Bu darajada sizning kitobingiz, bu bir chetda Qirg'izistonning O'sh viloyatining Qorasuv shahri bir qishloqda sizniki tan olinib qolinishligi nima uchun shunaqa deganda, bu onamning duolari degan. Chunki onam o'sha chetda o'tirib, zinapoyada o'tirib ichkariga ham kirmas ekan. Onam, ya'ni kelinlari kiring ichkari desa xalaqit qilmanglar derkanda, o'sha yerda o'tirar ekanlar. O'sha yerda o'tirib meni haqimga qilib turgan duolari uchun bu tarjima 2 yil davomida tez oxirigacha tamom bo'ldi deb aytganlar. Olim Qur'oni Karim ma'nolarining o'zbekcha izohli tarjimasini tayyorlashdek ulkan vazifani sharaf bilan ado etdi. Hamda uning tarjimasi O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari boshqarmasi o'tkazgan tanlovda eng yaxshi deb topildi. Kitob 1991-1993 yillarda avval Sharq yulduzi jurnalida, G'afur G'ulom va Cho'lpon nashriyotlarida 1 million nusxada bosildi. Tarjimaning so'zma-so'z emas, ma'nosi bilan o'girilgani xalqimiz va kitobxonlar uchun ahamiyatli edi. Shayx hazratlarining turmush o'rtoqlari bilan suhbatda tarjima jarayonidagi xotiralarni eshitdik. Tarjima vaqtlari eng go'zal damlar edi. Nafaqat uy, hatto eshiklar ham toza tursin, ilhomim qochadi, der edilar. Qur'oni Karim tarjimasiga shu qadar kirishib ketgan edilarki, nonushta ham soat 11'da bo'lar edi. Shayx Alauddin Mansur bilan kechgan suhbatlarning birida tarjima vaqtida mo'jizalar bo'lganmi deya so'rashsa, u sir bo'lib qoladi. Ma'nosiga qiynalgan vaqtlar tushlarimda ayon bo'lgan deya javob bergan ekan. Birinchi nashr 92 yilda amalga oshgan bo'lsa, bir oradan bir 10 yillarcha o'tib, xullas ikkinchi nashri ham bo'ldida va shunda so'z boshida yozadida, men 10 mingta o'zgarish kiritdim deydi. Tasavvur qiling, endi buni 10 mingta o'zgarish kiritish, demak bu tarjimani yana qaytadan hazm qilib qaytadan ishlab chiqdim degani bo'ladida. Keyin bu kishining so'zlarida
Nihayette şu adamını özüge ram kıladigen, güde bir yani o bedi ifadege okşab rah kitaydigen halatlar kub uçuraydı ve şu adam da özüge ram kıladı. İlim en ulu Kur'an, Kur'an-ı Kerim, Hadis-i Şerif. Bana bunlar hakkında çele bilgen halde yaparsak, güle güzel ilimde biz zayi kıyam bulamız. Zayi kılış yok atıştır. Yok atışlık. Yok atışı yıksa koşken buladı. Birinci üstazları yani ataları, onaları bulsa, keyingi üstazları Marğilan'daki Hakimcan Kordamlamız bu geldi. O Hakimcan Kordamlamız orta Asiyan'ın üstazıyla. O kişinin şarkıları Uzbekistan'da Cüdekop, Tacikistan'da yan var, Türkmenistan'da yan var, Kazakistan'da yan var ve halen ki Kırgızistan'da Cüdekop, Kırgızistan'da yan var. O Hakimcan Kordamlamızdan bu damların özlerini ağızlarından işitken gelpimiz Hakimcan Kordamlar menge Kur'an'ını tanıtken en birinci üstazımdı geldi. Yani Kordamlar'da tefsir oku geldi. Araplar ham şunu tan alıp aytadılar ki gerçi Kur'an-ı Kerim Osmandan Arabistan'a nazil buldu. Allah Ta'ala huzurudan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a Arap kavmiden bugün bir zatke nazil bugün ise de lakin Kur'an ilmi, İslam ilmi Türkistan'a toplanıp kaldı. Arap bo'lmagan musulmonlarga arab tilini o'rgatishdan ko'ra ularga o'zining tilida Qur'onni tarjima qilish to'g'riroq, osonroq, natijaliroq deydi. Ya'ni butun insoniyat hammasini arabcha gapirishga o'rgata olmasan baribir, lekin buning teskarisini qilish mumkin, ularning tiliga tarjima qilish mumkin. Men shu tarjimamda nima qandayki yutuqqa erishgan bo'lsam bu Allohning marhamatidir. Qanday ki xatoga yo'l qo'ygan bo'lsam, u meniki. Endi ana o'ziga ana shunday talabchanlik bilan va ana kibrning yo'qligi, men mehnat qilib shunday katta ishni qildim deyish, da'voning yo'qligi bois mana shunday fikrni ayta oladi-da odam. Va ana shunda uning aynan allomaligi, katta olim ekanligi ko'rinadi. Shayx Alauddin Mansur 2000-yinchi yilda Qorasuv shahrida Qur'oni Karimni o'rganish ilmiy markazini tashkil etib, Qur'oni Karim ma'nolarini rus va qirg'iz tillariga tarjima qildi. So'nggi yillarda u Qur'oni Karimni imkoni boricha kengroq tafsirini tayyorlash ustida ish olib bordi. Qirg'izistonda shayxning ko'p jildli Qur'oni Azim tafsiri O'zbekistonda Imom Azam Buyuk Imomimiz nomli asari chop etilgan. Shunchaki quruq ibodat qilaverish emas, balki qilayotgan ibodatining ma'nosiga yetish muhimligini. Deylik, Qur'onning so'zlari ishlatilmasa, shunchaki imkoniyat xolos. Ana u bizning o'zbek juda ko'p vaqtlarda hammamiz har bir o'zbek tilida bo'lardi ana u. Tugunchaga qavat-qavat qilib, avaylab, tugib, arab yozuvidagi Qur'onni bir joylarga ilib qo'yilardi tepaga, muqaddas qilib. Ha, endi albatta u muqaddas so'z, Allohning so'zi, lekin u ishlagandagina qudratga ega bo'ladi. Uni ishlatish kerak edi, o'qish kerak edi, tushunish kerak edi, amal qilish kerak edi. Amal qilish uchun esa bilish kerak edi. Bilish uchun esa o'qish kerak edi. Va Alauddin Mansur ana shuni birinchi bo'lib bugungi zamonning odamiga tushunadigan yo'sinda o'zbekchaga ag'darib berdi. Keyin qiziqda endi xayrli shamisha shu o'zini orqasidan ezguliklarni ketma-ket olib kelaveradi. Mana avval o'zbek tiliga o'girildi, keyin shundan turkman tiliga o'girildi, qozoq tiliga o'girildi, qoraqalpoq tiliga ag'darildi, qirg'iz tiliga ag'darildi. O'zbekchadan Alauddin Mansurning tarjimasidan Uyg'ur tiliga o'tdi. Ahmad Azam degan shoir yigitimiz bo'lardi. O'sha Qorasuvdan domlaning qo'l yozmalari o'sha kishiga keltirilardi, yetkazilardi. U kishi domlaning qo'l yozmalarini mashinkalardilar. O'sha vaqtdan sharoit shunaqa edi, 90-yinchi yilda, 89-90. U kishini qo'l yozmamini mashinkalangan qog'ozni olib, Anvarjon taqsiga yana asl nusxaga solishtirib chiqardilar.
hata utmadım ya ki biraz da yarım da sözle almışım kalmadım dedim. Keyin onu Şah Yıldızı'ya tavşırlardı. O da aman muhtar diyen muhakkak bulardı. O kişi önce Kur'an'dan, dinden haberleri yokluğu için cüde köp sözlerini uzaklaştırışlıkla hareket kılardı. Lekin domlani bitta qat'iyatlari bo'lardi, qattiq turishlari. Ya'ni bu degani domla har bir so'zi o'rnini, har bir so'zi maqomini o'ta chuqur sezganliklari uchun shart qo'yardilar domla. Birorta so'zni, birorta kali gapni meni ruxsatimsiz o'zgartirmaysan. Erkin akaning bir so'zlari juda bizga bizni xursand qilgan so'zlari shu bo'lganki eğer biz şu müstakillik etrafında, müstakillik başlanıştan evvel başlandı Kur'an tercümesi ve müstakillik de ilk yılı da kitap haline geldi, 92. yılda neşir oldu. Eğer şu tercüme bulmasa, bizim müstakilliğimiz büt bulmasıdır. Hmm. Perverdigarımızın kelamını düşünmesek, biz kanaka müstakil millet bulardık. Bu sizi hizmetiz buldu degen, cüda bir, şuna katta bir baha vergeler. Aloğdun Mansur Hazret, mana shu siz biz bilgan qo'limizdagi bugungi kundagi o'sha tafsir darsliklarini 16 yil masjiddagi suhbatlarida avvalambor xalqqa o'zlari qilib berganlar. Og'zaki. So'ngra u o'sha og'zaki dars asnosida kitob qilingan. Qarang. Bir ulamo. Bir ulamo 16 yil Qur'onni tafsir qilar ekan, demak bilasizki, u tafsir o'zgacha boshqacha bir tafsir bo'ladi. Balkim mana shu avval yozgan tafsirlari avvalida o'sha tarjimatul ma'ani deb qo'yiladi, deyiladi. Tarjimatul ma'ani u Qur'onni Karimni kalimalarini ma'nolarini aytib berish bilan bo'lgan faqat. So'ngra uni sharhul muxtasar deyiladi. Qisqa bir sharhlarda 2 juz qilgan bo'lsalar, keyin uni o'zlari to Fath surasigacha qarang. Hatto o'sha qudalari Azimxon aka Alloh umrlariga baraka bersin aytadilarki, o'sha vafot kunlari ham hatto o'zlarini o'sha o'rinlarida ochib qo'yib Fathni basmalani Bismillahirrohmanirrohim inna fatahna laka fatham mubina avvalgi oyatlarini tafsir qilib turgan joylarida vafotlarida shu o'rinda aytadilar. Hatto vafot kunlari ham u ulamo tafsir ilmida bo'lganlar. Vafot kunlari ham demak gal sura avvalidan kelyapti, pora avvalidan kelyaptilarda Fath surasiga kelganlarida demak qalamlari yozishdan to'xtayapti. O'sha tafsirlarining o'zi 19 tomdan iborat bo'lgan. 19 tom. 1983-1985 yillarda Shayx Alauddin Mansurga bir nechta joydan turli lavozimlarda ish taklif qilishadi. Maktablarda islomdan dars bersangiz deyishdi. Saudiyaga elchilikka taklif qilishdi. Yo'q, mening stolim o'zimda. Men Qur'onni xalqqa yetkazishim kerak deb barcha takliflarni rad etgan. Sher degani lug'aviy ma'nosi insonni ichki kiyimi degani. Bedeniye bir vasıta bedenindeki tüklerine tekip duradığın kıyımını şiar deyildi. Şiar, şiir bu bir özellikten çıkan. Yani şiir bakırıp okuladığın narsa yemez. Şiir cüde içki sırdır. Davra kurup oturupmuz. Söyledi bir bazıda sıfat ki Navai Hazreti bütün icadı tasavvuf etrafında. Navoiy yor deb yozgan bo'lsa, albatta bu Allohga bir murojaat tarzida yozilgan degan fikrni Anvar qori tutib oldi. Endi u yerda navoiyshunoslar o'tiribdi. Jamol Kamol, shoir Ibrohim Aqil, endi taqsir unchalik emas. Mana Navoiyni boshqa satrlari ham bor. Ko'zing yaxshi, qabog'ing yaxshi degan şiirleri var, bu hem bunu hayra koyamaz. Degen de Alauddin tafsir ey braderler biz 70 yıl sizler ne deseler köyündük.
bizden bir iki ile tutturalım, bize koyuyla degen de uşa şagirdini yanına gen. Olimnin kitoblarga, mutolaaga mehri baland edi. Badiy adabiyot, ayniqsa Abdulla Qodiriy asarlari ijodini katta ishtiyoq bilan o'qir edi. Birgina o'tgan kunlar romanini har yangi nashr bilan tanishib, qayta-qayta mutolaa qilgan. Hattoki ovqatlanish vaqti ham tizzasida kitob turar ekan. Umrining so'nggi kunlarida 38 harorat bilan og'irsa-da, qo'lida kitob. Abdulla Qodiriyning o'tgan kunlari. Har mutoladan so'ng yana bitta Abdulla Qodiriy bormikan degan savol bilan qolar ekan. O'tgan kunlarini mutolaa qilib, 15 kundan so'ng vafot etgan. Olimning sevgan adibi ham o'qigan so'nggi asari ham Abdulla Qodiriy va o'tgan kunlar bo'lgan. Bu kishi o'sha menga adabiyotga muhabbat uyg'otgan, shu o'tgan kunlarni o'qish bilan bunaqa bo'lar ekan adabiyot deb o'shandan beri kitob o'qiyman, yana bitta o'tgan kunlar topolmayapman. Shunchalik bu kishining kitoblari Xudoy taolosi shunaqa ilhom ato qilgan ekan va juda ulug' dard bilan yozilgan kitob. Adabiyotdagi ideali lekin Abdulla Qodiriy edi. Nima yozmang, nimani gapirmang, adabiyot haqida nima bir voqelik bo'lmasin, hammasini Qodiriy, Qodiriyning ijodiga qiyoslar edi. Shuro zamonida kelib yurgan, o'shanda topgan do'stlarini birontasini qo'yib yuborgan emas. Hammasini o'qib borardi. Bizdan so'rardi, Usmon qanday, nima yuribdi, Murod akachi yozmay qo'ydi. Hammasini so'rab, aytdim, tavba qildim. Bu odam bir nimadagi odam bo'lsa, bu dunyoviy hayot, zamonaviy adabiyot, bu kishi nima ekan? Dedim, adabiyotni. Men o'ylaymanki, bu odam dindor bo'lmaganda katta bir adib, katta bir shoir bo'lishi mumkin bo'lgan bir mutafakkir bir inson edi. Sen nazardo'sht, sen nabuddi, senga otash sanam, odamiylik dini bilan toza iymon o'zbegim degan baytlarini men shunda siz islomni yozgansiz dedim. Hayron bo'lib qoldilar. Ya'ni sen zardo'shti emassan, buddi emassan, sen odamiylik dini bilan iymonli odamsan, ey o'zbek dedingiz. Odamiylik bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ad-din al-muru'a, din odamiylikdir deganlar. Chunki ishora qilgandek bo'lgansiz desam, men bundan bexabarman dedim. Topimiz yozib berardik, do'stimiz deb, bering, yozmayapsiz, yozmayotganingizni ham biladi, yozayotganingizni ham biladi. O'shdan turib endi dindor odam. Biz bu yerda endi o'zimizni dunyoviy, zamonaviy ishlarimizni qilib yuribmiz. Nima yozayotganimizni bilardik. Balon kitobingizni menga bermadingiz. Berardik, keyin yana o'tirishda, yana ko'rishuvda albatta bir mulohaza aytardi. Mulohazaki o'zingizni esingizdan chiqib ketgan. Masalan, men bir kitobimda musavada degan so'zni ishlatgan ekanman. Rassom haqida yoza turib, aytgan ekanmanki, u xomaki nusxani musavadaga ko'chirdi. Holbuki bu arabchada musavada o'sha qoralamasi ekan. Mana shunday fikrlarda turardilar. Ba'zan biz toygan, endi sizlar tushunsak bo'ladi, sizlarga mumkin, der edi u kishi. Men bir zamonaviy o'tirish-turishlarni yozganimizda biz balki bir u kishiga nomaqbul bo'lgan bir chegaralardan bir sarhatlardan o'tib ketsa kerak. Lekin u qattiq aytmasdi. Juda chiroyli bir zariflik bilan bizga shuni eslatib berdi. Qo'l yozmada yozishni, ijod qilishni yaxshi ko'rardilar otam. Buni bizga ham nasihatlari shu edi. Masalan, shot o'tganlargacha umuman kompyuter degan narsani, kompyuterda yozish degan narsani bilmadilar umuman. Telefonlarni ham unaqa yaxshi tushunmasdilar. Masalan, nevaralar yaxshi bilardi-ku, lekin dadam masalan, otam bilmasdilar. Yozishda ham mana hozir uyda qo'l yozmalari juda ko'p. O'zlari yozgan, yozib bo'lmagan joy ustiga masalan to'g'rilash kerak bo'lgan narsa bo'lsa, yana yozib ustiga shunaqa narsa bo'lardi. Bizga ham aytardi, iloji boricha yozishga o'rganinglar deb. Sababi endi bu ustozlarimiz ham, adabiyot ahlilari ham juda ko'pchilik bilishadi. O'sha siz kompyuterda yozib, og'zaki yozib, og'zaki gapirganingizdan ko'ra siz ruchkada qalamda yozadigan bo'lsangiz, bu o'tar ekan deb.
qalamni yozilgandan keyin haligi ovqat ham aytadiku, qoshiq degan bilan qo'lda esa boshqacha bo'ladi. Shunga o'xshagan narsa, ya'ni oshqozonga xabar beradi dedi. Xuddi shunga o'xshagan, siz qo'lda yozadigan bo'lsangiz, shu miyaga, ko'ngilga nimadir ketar ekan shu yerda. Qo'lingiz bilan yozganingiz, o'sha yozayotgan narsangiz his qilish bo'lar ekan-da, bu narsani dadam bizga tushuntirgan. Oilada ham olimning o'zidek madaniyatli va tarbiyali muhit hukmron edi. Shayx hazratlarining rafiqalari bilan suhbatda ilk uchrashuvdagi xotirani eshitdik. Ularni birinchi bor ko'rganimda men loyiq emasman deb yig'laganman. Sababi ilmning, Qur'onning nuri shunchalar yorug' ediki, bu shundoq yuzlarida aks etardi. U nur boshqacha bo'lar ekan. Ko'chani gapini gapirmanglar. Uyini havosini buzadi deya tarbiya berganlar. Oilada ham, farzandlar bilan ham munosabatda o'ta madaniyatli, tartibli inson edilar. O'zlari qattiq talabchan bo'lishlariga qaramasdan oilada erkin nafas olishli muhitini yaratardilar. Domla bilan bemalol gaplashib, bemalol ilm bahs qilib, bemalol savol berib, bemalol javob olib oilada shunday bo'lardi. Hattoki shogirdlari, bizlarga o'xshagan shogirdlarining og'asida ham shunaqa edi. Bemalollikka, kengchilikka talab qilardilar, bemalol suhbat qilardilar. Shu har bir shogirdlarini bee'tibor qoldirmasdilar. Farzandlarini ham bee'tibor qoldirmasdilar. Chunki mana hozir ko'ryapmiz, bilyapmiz. Inshaalloh domlani ilmlarini, domlani tutgan yo'llarini davomchilari bor inshaalloh. Men bu yerga ko'chib kelganimga 10 yildan oshdi-da. 10 yil, 12 yil bo'lib qoldi ko'chganimga. Duolarni olib ko'chib kelganman bu yoqqa. Shunda tayyorlagan ekanlar bu inson. Ya'ni mustaqillikka. Go'yo o'sha 12 yilsiz ham, 12 yilda ham masalan otam bilan doim gaplashib turganmiz, kelganlarda boshqa bo'lgan, lekin mustaqil bo'lganman. Shu yaxshi bo'lgan ekan. Bo'lmasam men yiqilib qolar ekanman. Sababi haqiqiy suyanchiq ekan ota. Biz mana shu yerda bo'lib istiqomat qilib turganimda bu repetitsiya bo'lgan ekanki, haligi suyanib turgan narsamiz bunda ko'targanda yiqilib tushmasdi, o'rgangan ekanmiz. Shu narsani o'rgangan ekanman. Bor o'rgangan narsa, nimani o'rganding? Kelding Toshkentda, shu yerda yashayapsan. Kitob yozganlarimiz u yoqda ham yozishi mumkin bu kitoblarni. Nimani o'rganding desa, otasiz yiqilib tushmasligini, suyanchiqni olib qo'yganda sarilib ketmasligini o'rgandim ber. Ular uchun ham yashash kerak. Ular uchun yashashni ham o'rgandim. Bu narsani bildim, chunki ota u kim bo'lishiga qat'iy nazar. U olimmi, ustozmi, shayxmi yoki bir san'at ahlimi yoki bo'lmasam bir oshpazmi, taksistmi, farqi yo'q. Kim bo'lishiga qat'iy nazar, dehqonmi, ota ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizlarning eng yaxshilaringiz ahli oilasiga yaxshi bo'lganlaringiz. Sizni topgan quvvatingiz, mol-mulk mablag'ingiz hamma narsangizni avvalo oilangizga, farzandlaringizga ilinasiz, shularga ishlatasiz. Mehringizni ham shularga berasiz. Shunda siz yaxshi inson bo'lasiz. Hazratni o'zlaridan o'sha yozuvchilarimiz ham ba'zi bir iboralarda, so'zlarda ta'sirlanib bu ma'no sizga qayoqdan kelyapti derkanlar. Qarang, bu o'zbekchada buni bayon qilinmayapti. Ularning arabiy ilmi bo'lmagan. Lekin u kishi arabchadan tushuningan ma'nolarni, tafsirlarni, hadislarni, shar'iy ilmlarni o'sha tushunganliklarini o'zbek tilida ularga ta'bir qilib berganlarida ular ham hatto ofarinlab hazratga bo'lgan muhabbatlari ziyoda bo'lar ekan. Demak, Alloh subhanahu va taolo hamdlar aytishligimiz kerak. Biz ular bilan bir asrda bo'ldik. To'g'ri, bugungi kunda siz mana sizning rahbariyatingiz televideniyada xalqimizga o'z zotni tanitayapmiz. Yanada o'z zotni shunchalik buyuk bir alloma ekanligi va o'sha tafsirlarda mana ismlari yozilganki shayx. U kishi haqiqatda shayxlik unvonidagi bir ulamo bo'lganliklarini hozir bayon qilyapmiz u. Qani endi afsuslar bilan aytamiz, nadomatlar bilan aytamiz, u zotni tirikliklarida qani edi, yana ham qadrlasak edi. Ulamolardan birlari aytadilar talabalariga. Balkim bu so'zlarni ko'plab ulamolar aytganlar. Azizlar, talabalarim,
Men vafot qilganimda janozamga kelmasangizda roziman. Lekin ilmimni kelib oling derkanlar. Unda endi ulamolar demak bugunlik kunda bizi shu diyorimizda bor ekan, biz ularni qadrlaylik. Yo'qotib qo'yishimizdan avval. Biz zamon odamlari kimsi bilmaymiz. Ulug'lar hammasi bo'yga o'tmishdi o'tgan. Hammasi o'tmishdi o'tgan. Bundan buyog go'yo hammasi nodon. Faqat salla uragandagina biz aqlli bo'lib qolamiz. Mutafakkirga aylanamiz. Boshqa payt biz yil qatori bir nodon, omiroq deb o'ylaymiz. Oldinga qonsuz qadr yo'q. Mana shu odam ulamo Hazrat Aloviddin Mansur ko'p asrlar juda mana shu insofga, islomga ixlos bo'lgan, shuni Muhammad ummati bo'lgan odamlar uchun katta olim, katta bir siymo bo'lib islanib turishiga biz zamonaviy islom ma'rifati yo'lida xizmat qilgan odam sifatida tarixda qolishiga meni shubham yo'q. Hozir O'zbekistonga nur yog'ilib turibdi Qur'on bilan. Alloh taolo davomlik qilsin. Va bu nurdan bahra olaylik. Bu nurni shundoq eshitib qo'ymaylik. Tushunaylik, tadabbur qilaylik, qo'limizdan kelgancha amal qilaylik. Inshaalloh Alloh taolo buyurgandek mana shu vaqtincha muvaqqat hayotimizni o'tkazib olsak, bizlar bu dunyodan bir amal bilan o'tgan bo'lamiz inshaalloh. Qur'onga xizmat qilish Alloh taolo tanlagan insonlarga nasib qiladi. Shayx Alauddin Mansur hazratlari ana shu tanlanganlar orasidagi baxtlilardan edi. Ulug' va xolis bu xizmat to mahshar qadar har bir musulmon qalbini islom bilan oziqlantirishi shubhasiz. Duolar, savoblar qilgan xayrli amallarga hamroh. Olimni Alloh rahmat qilsin.